Omadsiz odam. Ikkinchi qism. Xonadosh qizlarimiz Elmurod bilan oddiygina do'st ekanligimizga hech qachon ishonishmagandi. Bir kuni bir gapi bo'lmasa, nega hadeb kelaveradi. Senga aytmasligi mumkin, lekin ko'p kelishi bekorga emas, deb dugonam Muqaddas hazillashdi. Kelsa bor ket deb qandoq aytaman, biron yomon gap gapirmasa. Meni aytmadi dema. Keyin deb hazillashdi Muqaddas. Uning gapi bahona bo'lib Elmurodning navbatdagi kelishida o'zimni jahlim chiqqanday qilib ko'rsatdim. Yotoqxonaga kelishingizni xonadoshlarim boshqacha tushunishyapti. U kalovlanib qoldi. Birontasiga yomon gapiribmanmi? Uzr. Keyin shart bilan o'rnidan turdi. Tashqarida gaplashamiz, yuring. Insonning ko'ngli siqadigan, dardini aytadigan, maslahat so'raydigan odami bo'ladi-ku. U qizlaringizni o'zi yengiltak. Shunga yomon ma'noda o'ylashgan. Kecha yaqin dugonangizni bir bola bilan kinoteatrda ko'rdim. Ha, o'sha eng yaqin dugonangiz. Siz biron marta kinoga birov bilan bordingizmi? Yo'q. Ular esa parklarda, qahvaxonalarda, kinoteatrlarda yurishibdi. Bilasizmi, sizni nega hurmat qilaman? Shunaqa daydib yurmaganingiz uchun. Bor dardingiz kitob, bor dardingiz she'r. Rahmat. Bundan keyin yotoqxonangizga bormayman. Har haftada biron joyda uchrashaylik. Men kuldim. Xavotir olmang, o'z o'rnimni bilaman. Siz o'qimishli, biz bir omi odam. Unaqa demang, hali o'qishga kirib ketasiz. Go'rdami, 7 yildan buyon urinaman, kira olmayapman. Oddiyrog'iga urinib ko'ring, masalan, o'qituvchilikka. Oddiysini boshimga uramanmi? Kirsam faqat filosofiyaga, bo'lmasa hech bittasiga. Keyin taklif qildi. Yakshanba kuniga sirkka bilet olaman. Obeddan keyingi o'yinlarga soat 3da sirk binosini yonida kutaman. Men rozi bo'ldim. Axir biron marta sirkka kirib ko'rmagan edim-da. Yakshanba kuni sirk binosi oldida uchrashdik. Muzqaymoq yedik. Yuring, 10 minutdan tomosha boshlanadi. Joylarimizni topaylik. Oldinga tushib ketdi. Odam ko'p. Joylarni topib o'tirguncha ancha vaqt o'tibdi. Tomosha boshlandi. Jonglyorlar, ko'zboylog'ichlar tomoshasi. Keyin itlar, otlar, ayiqlarning velosiped haydashi. Yo'lbarslarning olovli halqadan sakrashi. Men voqealar ichiga kirib ketibman. Ko'rdingizmi? Odamlarning ongi shu hayvonlarnikicha ham yo'q. Qarang, o'rgatsa hatto yo'lbarslar olovli halqadan sakraydi. Odamlarchi? Tomosha qilaylik, keyin gaplashamiz. Elmurod jim bo'lib qoldi. U men uchun sirkka bilet olgani ko'rinib turardi. Uni na ayiqchalar, na olovdan sakrayotgan yo'lbarslar, na ko'zboylog'ichlar qiziqtirardi. Tomosha tugab tashqari chiqdik. Yosh bolaga o'xshaysiz-a? O'sha hayvonlarga mahliyo bo'lib qoldingiz. Zo'ru, qanday o'rgatishgan ekan-a? Uni ham ustalar ko'p-da. Elmurod, ertaga seminarim bor, tayyorlanishim kerak. Bo'pti, xayrlashamiz. Lekin avval kelasi hafta qayerga borishimizni aytasiz. Opera balet teatriga kuldim. Ne eshittamizmi? Yaxshisi Hamza teatriga oltin devorni berishyapti, ko'ramiz. Bo'pti, faqat bitta gap. Bu safar biletning pulini men beraman. 40 so'm stipendiyangizdanmi? U kuldi. Nima bo'pti? Sizdan qarzlar bo'lib qolish niyatim yo'q. Bo'pti. Unda teatrga bilet mani bo'ynimga, muzqaymoq sizning bo'yningizga. Kuldim. Mayli.
xayrlashdik. Kelasi hafta G'amza teatriga, keyin Beshyog'ochdagi Muqimiy teatriga, san'at muzeyiga, tarix muzeyiga, xullas do'stim meni Toshkentning madaniyati va san'ati bilan tanishtira boshladi. O'rtamizda bironta romantik suhbat bo'lmagan. Bu mavzudan hayiqishimni bilganday og'iz ochmasdi. Payshanba kuni tug'ilgan kunim bo'ladi, yotoqxonada o'tiramiz, keling, deb taklif etdim. Yana qizlaringiz gapirib yurmasin. Qizlar hech narsa deyishmaydi. Siz men do'stimsiz, kelishga haqqingiz bor. Faqatgina do'stmizmi? Indamadim. Bu bolaning chapancha xarakteriga to'g'ri kelmaydigan sokinligi meni xavfga soldi. Bo'pti, kelaman. Nechiga borish kerak? Lekin tort mening bo'ynimga. 7ga kelavering. Talabalarning tug'ilgan kunlari juda qiziqarli o'tadi. Eng katta sovg'a gul yoki kitob. O'yin-kulgi avjiga chiqadi. Yotoqxonadagi do'stlar miriqib xursandchilik qilishadi. Tug'ilgan kunimga hamma yig'ildi. Ovqatlarni tortdik. Hamma o'tirib ovqatlanayotgan, tabriklar avjiga chiqqan paytda Elmurod kirib keldi. Qo'lida qog'oz qutida katta tort. Allaqanday do'konlarning sovutkichida haftalab yotgan, kremgacha qotib ketgan tort emas, atayin pishirilgan. Ustiga o'zbekcha tabrik yozilgan ajoyib san'at asari edi. Do'stimni ichkari taklif qilib, yigitlar oldidan joy ko'rsatdim. Qog'oz qutini ochib o'rtaga qo'ydim. Hamma hayratlanib, oho, tortning betiga ikkita qushning tumshug'ini bir-biriga tekkizib turgan haykalchasi, pastda esa o'nlab yurakchalar. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman degan so'zlar bor edi. Katta rahmat ajoyib sovg'a uchun. Tortni kesib hammaga tarqatdik. O'yin-kulgi boshlandi. Stol-stullarni chekiga surib o'ynashga maydon hozirladik va kimningdir olib chiqqan magnitofondagi qo'shiqlarga hamma o'ynadi. Elmurod o'ynayotganlarga chapak chalib biroz o'tirdi, keyin o'rnidan turib ketaman ishorasini bildirdi. Kuzatishga chiqdim. Dadam vafot etibdilar, uyga borishim zarur. Sizga yolg'onchi bo'lmay deb keldim. Toshkentga yana qachon kelaman Xudo biladi. Yana bitta gap. Sizni yaxshi ko'rishimni bilasiz-a? Unutmang meni. Qo'li bilan ishora qilib ogohlantirish belgisini ko'rsatdi. Keyin qo'lini qattiq qisdi. Javobimni kutmay yugurib pastga tushib ketdi. To'xtang, pastgacha kuzatay. Do'stlaringiz oldiga boring. Bu bola shu bo'yicha ketdi. Deyarli 1 yil xabar olmadi. Faqatgina bitta maktubini oldim. Dadamning xotinini uydan haydadik. Hovlida bitta o'zimman. Opalarim xabar olib turishibdi. Axiri o'gay onadan qutulibdi-da. Faqatgina dadasining o'z o'g'lini kechirmay u dunyoga jo'navorgani bo'lmabdi. 4-kursni bitirib praktikaga ketmoqchi bo'lib yurgan kunlarimda Elmurod kelib qoldi. Bu yil oxirgi marta filosofiyaga urinib ko'raman. Kira olmasam boshqa harakat qilmayman. Unga omad tiladim. Biroz ko'cha aylandik. Ertasi Dushanbe shahriga ketayotganimni eshitdi. Tojikistondagi O'zbek gazetasi Sovet Tojikistoniga ishga boryapman. Praktikalarni yaxshi o'tkazing. Bu yil o'qishga kirishingiz shart. Eshitdingizmi? Boshingizni ko'tarmay o'qing. Yurmang nari-beri. U kuldi. Bo'pti, siz uchun. Xayrlashdik. Men ertasi Tojikistonga jo'nab ketdim. Davomi bor. Kanalimizdan uzoqlashmang azizlar.